Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Hayot faoliyat xavfsizligi kafedrasi katta o'qituvchisi Nurmatov Hasanboy Mirzahmedovich. Favqulodda vaziyatlar va fuqaro muhofaza fanidan masofaviy darslarimizni boshlaymiz. Bugungi kunda barcha mamlakatlarda koronavirus pandemiyasidan muhofazalanish chora-tadbirlari ko'rilmoqda. Shu jumladan respublikamizda ham fuqarolar muhofazasini inobatga olib qator chora-tadbir hamda cheklovlar tartibi yo'lga qo'yilgan. Bu atrofimizda bo'layotgan voqealar albatta bizni fanimiz bilan aloqasi mavjud. Pandemiya qaysi favqulodda vaziyatga taalluqli ekanligi biz oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz. Bularga to'xtalishning hojati yo'q. Bugungi ötedigen mavzuyumuz favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi qisqartirilib FVDT deb nomlanadi. Ushbu mavzuyimizni 4 ta savolga bo'ldik. Birinchisi FVDT ning vazifalari, ikkinchisi FVDT'nin kuch va vositalari, uchinchisi FVDT kuch va vositalardan foydalanish va moliyalashtirish tartibi va nihoyat 4-uncisi qutqaruv texnikalari namunalari. Favqulodda vaziyatlar davlat tizimining yaratilish mohiyati Respublikamiz hududlarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan tabiiy va texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarning sodir bo'lish ehtimoli yuqori ekanligidadir. Har qancha oldi olinishiga qaramasdan, favqulodda vaziyatlar sodir bo'lib turar ekan, ularni bartaraf etish uchun ma'lum kuch va vositalar zarur bo'ladi. Favqulodda vaziyatlar oqibatlarini bartaraf etishda sodir bo'lgan favqulodda vaziyatning turi, xususiyatiga muvofiq maxsus kuchlar jalb qilinadi. Bunday vaziyatlarda favqulodda vaziyatning vaqti, qamrab olgan hududi, aholi punkti va boshqa xususiyatlariga alohida e'tibor berilib, zudlik bilan ishga kirishiladi. Favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimining kuchlari nafaqat vatanimiz hududlarida sodir bo'ladigan noxush vaziyatlarni bartaraf etishda, balki qo'shni va uzoq xorijiy mamlakatlarda bo'ladigan favqulodda vaziyatlarda ham insonparvarlik yordamlarini ko'rsatishi mumkin. Buning uchun ular albatta maxsus tayyorgarlikdan o'tishlari, doimo jangovar holatda bo'lishlari uchun o'quv, mashq amaliyotlarida murakkab vazifalarni amalga oshirishlari zarur. Favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishda barcha idora, vazirlik, muassasa, korxona, tashkilotlarning barcha kuchlari jalb qilinadi va mana shu kuchlarni ishlarini muvofiqlashtirib turish uchun favqulodda vaziyatlarda davlat tizimi tashkil qilingan. Ularning ishini muvofiqlashtirib turish uchun. FVDTning vazifalari, birinchi savolimiz. FVDT boshqaruv organlari, davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari, favqulodda vaziyatlarda aholini va hududlarni himoya qilish masalalarini hal etish vakolatiga kiradigan boshqa tashkilotlarning kuch va vositalarini birlashtiradi hamda favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bartaraf etish sohasidagi tadbirlarni tashkil etish va amalga oshirish, ular yuzaga kelganda aholi xavfsizligini, atrof tabiiy muhitni muhofaza qilishni hamda tinchlik va harbiy davrda davlat iqtisodiyotiga zararni kamaytirishni ta'minlashga mo'ljallangan. FVDT o'z faoliyatida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga, qonunlariga, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining qarorlariga, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmonlari, qarorlari va farmoyishlariga, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlari va farmoyishlariga, O'zbekiston Respublikasi Fuqaro muhofazasi boshlig'i va O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirining buyruqlari va ko'rsatmalariga, O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomalariga, FVDT to'g'risidagi nizomga, shuningdek boshqa me'yoriy huquqiy hujjatlarga amal qiladi.
ÖDT'nin asosiy vazifeleri. Tinchlik ve harbiy davrda aholi ve hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasida davlat siyosatini amalga oshirish, me'yoriy huquqiy hujjatlarni ishlab chiqish va amalga oshirish. Respublika hududidagi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni prognozlashtirish, ularning ijtimoiy iqtisodiy oqibatlarini baholash. Favqulodda vaziyatlarning oldini olishga, odamlar xavfsizligini ta'minlashga, xavfli texnologiyalar va ishlab chiqarishlarning tavakkalchiligini pasaytirishga, iqtisodiyot tarmoqlari va boshqa tashkilotlar faoliyat ko'rsatishining barqarorligini oshirishga qaratilgan maqsadli va kompleks ilmiy texnik dasturlarni ishlab chiqish va amalga oshirish. Boshqaruv organlari va favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish uchun mo'ljallangan kuch va vositalarning doimiy tayyorgarligini ta'minlash. Aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasidagi axborotlarni yig'ish, ishlab chiqish, ayirboshlash va berish. Aholini boshqaruv organlarining mansabdor shaxslarini, FVDT kuchlari va vositalarini favqulodda vaziyatlarda harakat qilishga tayyorlash, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun moliyaviy va moddiy resurslar zaxiralarini yaratish, aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasida davlat ekspertizasi, nazorati va tekshiruvini amalga oshirish, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish, favqulodda vaziyatlardan zarar ko'rgan aholini ijtimoiy himoya qilishga doir tadbirlarni amalga oshirish, aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasida fuqarolarning, shu jumladan ularni tugatishda bevosita qatnashgan shaxslarning huquq va majburiyatlarini amalga oshirish, aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish sohasida xalqaro hamkorlik qilish, vujudga kelish mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlardan sug'urta qilishning maqbul tizimini ta'minlash. FVDT hududiy va funksional quyi tizimlardan iborat bo'ladi hamda tarkibida axborot boshqaruv tuzilmasi faoliyat ko'rsatadigan respublika, mahalliy va obyektlar miqyosida 3 darajaga ega bo'ladi. Respublika, mahalliy hamda obyekt darajasi. FVDTning hududiy quyi tizimlari o'z ma'muriy hududlari doirasida favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida tuziladi hamda tegishli tumanlar, shaharlar, shaharchalar, qishloqlar va ovullar miqyosidagi bo'g'inlardan iborat bo'ladi. FVDTning funksional quyi tizimlari davlat xo'jaligi boshqaruv va organlari, boshqa tashkilotlar va obyektlarda atrof tabiiy muhit va yuqori darajada xavfli obyektlar holatini kuzatish va nazorat qilishni amalga oshirish, shuningdek idoraviy mansub obyektlarda ularning ishlab chiqarish faoliyati bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish uchun tashkil etiladi hamda favqulodda vaziyatlar davlat tizimi xizmatlaridan quyi tizimlarning davlat nazorati organlari kuch va vositalaridan iborat bo'ladi. FVDTning har bir darajasi quyidagilarga ega bo'ladi. FVDT rahbar organlari, FVDT kundalik boshqaruv organlari, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish kuchlari va vositalari, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun moliyaviy va moddiy resurslar zaxiralari, xabar berish, aloqa tizimlari, boshqaruv va axborot bilan ta'minlashning avtomatlashtirilgan tizimlari. FVDT boshqaruv organlari. Bu vakolatiga aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha quyidagi masalalarni hal etish kiradigan davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari hamda boshqa tashkilotlar va obyektlardir. Respublika darajasida favqulodda vaziyatlar vazirligi markaziy apparati, davlat va xo'jalik boshqaruv organlari hamda atrof tabiiy muhit va yuqori darajada xavfli obyektlarning holatini kuzatish va nazorat qilish uchun mas'ul bo'lgan, shuningdek tarkibida kimyoviy, portlovchi
yong'in chiqishi mumkin bo'lgan va boshqa xavfli obyektlar mavjud bo'lgan tashkilotlar, mahalliy darajada mahalliy davlat hokimiyati organlari, obyektlar darajasida tashkilotlar va obyektlar ma'muriyati. FVDT, uning quyi tizimlari va bo'g'inlarining faoliyatini tashkil etish, aholini va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha ularga yuklangan vazifalarni bajarishga tayyorgarlik uchun to'liq javobgarlik tegishli rahbar organlariga yuklanadi. FVDT'ning kundalik boshqaruv organlari. Bu FVDT'ning tegishli hududiy va funksional quyi tizimlariga hamda uning bo'g'inlariga bevosita kundalik boshqaruvni amalga oshiruvchi boshqaruv organlaridir. Ular quyidagilarni o'z ichiga oladi. Respublika darajasida Favqulodda vaziyatlar vazirligining tang vaziyatlarda boshqarish markazi, davlat nazorati organlari, davlat va xo'jalik boshqaruv organlarining favqulodda vaziyatlar bo'yicha bo'limlari va navbatchilik dispetcherlik xizmatlari. Mahalliy darajada Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmalari, shaharlar va tumanlar favqulodda vaziyatlar bo'limlari, tashkilotlar va obyektlarning favqulodda vaziyatlar bo'yicha boshqarmalari, navbatchilik dispetcherlik xizmatlari. Obyektlar darajasida obyektlarning favqulodda vaziyatlar bo'yicha bo'limlari va navbatchilik dispetcherlik xizmatlari. Tegishli ravishda har bir darajaning FVDT rahbarlik qiluvchi organlarining favqulodda vaziyatlarni tugatish kuchlari va vositalarini boshqarish turg'un va harakatlanadigan punktlari. FVDT kundalik boshqaruv organlarini joylashtirish, doimiy joylashtirish punktlarida favqulodda vaziyatlar yuz berganda esa favqulodda vaziyatlarni tugatish kuchlari va vositalarini boshqarish turg'un va harakatlanadigan punktlarda tashkil etiladi. Ular oldindan tegishli xabar berish, aloqa axborotini ishlab chiqish va uzatishning tegishli texnik vositalar bilan jihozlanadi hamda ularga yuklangan vazifalarni bajarishga doimiy tayyor holatda saqlanadi. 2-chi o'quv savolimiz FVDTning kuch va vositalari. Fuqaro muhofazasining kuch vositalari nimalardan iborat? Favqulodda vaziyatlarning oldini olish va ularni bartaraf etish uchun maxsus tuzilgan tuzilmalar, shaxsiy tarkibi va maxsus choralar ko'rishga mo'ljallangan zarur vositalardir. Muhofaza kuchlari harbiylashtirilgan va noharbiy respublika, shahar, idoraviy va obyektlarga bo'ysunuvchi yong'inga qarshi qidiruv, qutqaruv va favqulodda texnik bo'limlarni o'z ichiga oladi. FVDT'ning kuch vositalari quyidagilardan tashkil topgan. O'zbekiston Respublikasi favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining 2011-yil 24-avgustdagi 242 sonli qaroriga muvofiq quyidagilardan iborat. Fuqaro muhofazasi qo'shinlari Favqulodda vaziyatlar vazirligi to'g'ridan-to'g'ri hamda tezkor bo'ysunuvchi respublika ixtisoslashtirilgan tuzilmalari, vazirliklar va idoralarning professional ixtisoslashtirilgan bo'linmalari va tuzilmalari, respublika, mahalliy va obyektlar darajasida FVDTga tegishli hududiy va funksional quyi tizimlarining qutqaruv xizmatlari va qutqaruv tuzilmalari, O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyatining ko'ngillilar otryadlari vatanparvar mudofaaga ko'maklashuvchi tashkiloti. Fuqaro muhofazasi qo'shinlari favqulodda vaziyatlar vazirligiga bo'ysunadi hamda o'z tezkor yo'nalishlariga muvofiq harbiy davrda respublikaning muhim mudofaa va sanoat obyektlarida favqulodda vaziyatlarni tugatishga doir ishlarni olib boradi. Fuqaro muhofazasi qo'shinlari yirik ko'lamdagi ishlab chiqarish avariyalari, halokatlar tabiiy ofatlar chog'ida qutqaruv ishlarini hamda boshqa kechirib bo'lmaydigan ishlarni amalga oshirish va maxsus priborlar, asboblar, texnikalar va tayyorlangan mutaxassislarni talab etuvchi favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari Oliy bosh qo'mondonining farmoyishiga binoan jalb etilishi mumkin.
Favqulodda vaziyatlar vazirligiga to'g'ridan-to'g'ri bo'ysunuvchi qutqaruv tuzilmalari malakali mutaxassislar bilan butlangan va maxsus texnika, asbob-uskunalar, aslaha anjomlar va boshqa qutqarish vositalari bilan jihozlangan qutqaruv ishlarini avtonom rejimda kamida 72 soat ichida ta'minlashga mo'ljallangan doimiy tayyor holatdagi qutqaruv tuzilmalarini o'z ichiga oladi. Favqulodda vaziyat Vazirligiga tezkor bo'ysunuvchi respublika ixtisoslashtirilgan va qutqaruv tuzilmalari O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasining alohida murakkab va uzoq davom etadigan yong'inlarni o'chirish bo'yicha respublika ixtisoslashtirilgan otryadini O'zbekiston Respublikasi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligining maxsus avariya tiklash boshqarmasini O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining Respublika tezkor tibbiy yordam ilmiy markazini va uning filiallarini O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining qidiruvchi havo kemalarini mahalliy davlat hokimiyati organlari avtotashuvchilari hududiy uyushmalari avtotransport va avtosanitariya otryadlarini shuningdek favqulodda vaziyatlarni tugatishga hamda FVDT kuchlari harakati va tadbirlarini ta'minlashga mo'ljallangan FVDT funksional quyi tizimlarini boshqa tarkibiy bo'linmalarini o'z ichiga oladi. Tezkor bo'ysunadigan tuzilmalarning vazifalari, tayyorlanish muddatlari, ularni jalb etish tartibi, ushbu tuzilmalarning Favqulodda vaziyatlar vazirligi bilan kelishilgan harakat rejalari hamda FVDT tegishli funksional quyi tizimlari bilan shartnomalarda belgilanadi. Fuqaro muhofazasi qo'shinlariga O'zbekiston Respublikasi fuqarolari jalb qilinadi. Ular 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan erkaklar, 18 yoshdan 55 yoshgacha ayollar qabul qilinadi. Safarbarlik ko'rsatmasiga ega bo'lgan harbiy xizmatga majburlar, 1-chi, 2-chi, 3-chi guruh nogironlari, homilador ayollar, 8 yoshga to'lmagan bolalari bo'lgan ayollar, shuningdek 3 yoshga to'lmagan bolalar bor bo'lgan o'rta va oliy tibbiyot ma'lumotiga ega ayollar bundan mustasnodir. Vazirliklar va idoralarning harbiylashtirilgan va professional avariya qutqaruv, avariya tiklash va boshqa ixtisoslashtirilgan bo'linmalari, idoraviy mansub obyektlarda ishlab chiqarish texnologiya avariyalari va halokatlar bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish, shuningdek epidemiyalar epizodiyalar va epifitotiyalar yuzaga kelganda maxsus vazifalarni hal etish uchun mo'ljallangan. Vazirliklar va idoralarning yong'in, kon, gaz, qutqaruv, qurilish, qurilish montaj, tibbiyot va boshqa ixtisoslashtirilgan bo'linmalari va tashkilotlari negizida favqulodda vaziyatlarning tarqalishini cheklash hamda ularning oqibatlarini tugatish bo'yicha birinchi navbatdagi ishlar uchun doimiy tayyor holatdagi idoraviy tuzilmalar tuzilishi mumkin. Doimiy tayyor holatdagi idoraviy tuzilmalar idoradan tashqari avariya obyektlaridagi favqulodda vaziyatlarni tugatish ishlariga amaldagi xarajatlar qoplangan holda kontrakt asosida jalb etiladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bo'ysunuvchi respublika ixtisoslashtirilgan tuzilmalari ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi to'g'ridan-to'g'ri bo'ysunuvchi, ikkinchisi tezkor bo'ysunuvchi. Bu haqda yuqorida gaplashib o'tdik. To'g'ridan-to'g'ri bo'ysunuvchi kuchlarga tez harakat qiluvchi respublika ko'p tarmoqli markaz, tez harakat qiluvchi maxsus otryadlar, qamchiq qidiruv qutqaruv otryadlari, favqulodda vaziyatlar boshqarmalari kiradi. Favqulodda vaziyatlar boshqarmalari viloyatlarda, viloyat markazlarida joylashgan. Ularning tarkibida 10-50 qutqaruv xizmati, kinologiya xizmati, avariya qutqaruv guruhlari, suvda qutqaruv xizmati va radioaktiv kimyoviy va biologik muhofaza guruhlari kiradi. Favqulodda vaziyatlar boshqarmalari barcha viloyat markazlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida joylashgan. Hududiy quyi tizimlar va ularning bo'g'inlarida
Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, shaharlar va tumanlarda fuqaro muhofazasi boshliqlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi hamda tegishli hokimlar qarorlari bilan geofizik, tabiiy iqlim va boshqa mahalliy sharoitlarni hisobga olgan holda qurilish, montaj qurilish, avtokorxonalar va boshqa tashkilotlar negizida mahalliy davlat organlarining hududiy avariya qutqaruv va avariya tiklash tuzilmalari, shuningdek Favqulodda vaziyatlar vazirligining viloyat avtoatryadlari, tezkor tibbiy yordam markazlari, qutqaruv komandalari tashkil etiladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tarkibida kinologiya xizmati tashkil etilgan. Hammamizga ma'lumki, zamonaviy qidiruv apparatlaridan ham tajribalar shuni ko'rsatadiki, kuchuklarda hid bilish qobiliyati o'ta yuqori. Jabrlanganlarni qidirib topishda ularning xizmatlariga albatta biz tayanamiz. Favqulodda vaziyatlar vazirligiga tezkor bo'ysunuvchi respublika ixtisoslashtirilgan tuzilmalari. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi yong'in xizmati O'zbekiston havo yo'llari, O'zbekiston Respublikasi axborot aloqa agentligi, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi, O'z avtoyo'l, Tosh shahar yo'lovchi trans avtosanitariya otryadlari. Tashkilotlar rahbarlarining qarorlari bilan yuqori darajada xavfli obyektlarda mavjud ixtisoslashtirilgan xizmatlar va bo'linmalar Negizida bevosita obyektlarda kechiktirib bo'lmaydigan ishlarni amalga oshirish uchun mo'ljallangan shtatdan tashqari ixtisoslashtirilgan tuzilmalar tuziladi. Avariyalar, halokatlar va tabiiy ofatlar oqibatida kelib chiqishi mumkin bo'lgan favqulodda hodisalardan aholi va hududlarni muhofaza qilishga doir vazifalarni hal etish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar, shaharlar, tumanlarda va obyektlarda fuqaro muhofazasi boshliqlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining raisi va tegishli hokimliklarning qarorlari bilan umumiy va maxsus maqsadlardagi hududiy hamda obyektlarning tuzilmalari tuziladi. Tabiiy va texnogen tusdagi yirik ko'lamli favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda tezkor qutqaruv ishlarini bajarish hamda zarar ko'rgan aholiga yordam ko'rsatish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga binoan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa Vazirligi va Milliy Gvardiyasining kimyoviy himoya, muhandislik, sapyor va boshqa harbiy bo'linmalari, harbiy transport aviatsiyasi hamda harbiy tibbiy xizmat muassasalari jalb etilishi mumkin. Prognozlashtirilayotgan yoki yuzaga kelgan favqulodda vaziyatlarning holati ko'lamlardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Fuqaro muhofazasi boshlig'i, shuningdek fuqaro muhofazasi boshlig'i, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining, tegishli viloyatlar va Toshkent shahar hokimining qarori bilan muayyan bir hudud doirasida FVDT faoliyat ko'rsatishining quyidagi rejimlaridan biri o'rnatiladi. Birinchisi, kundalik faoliyat rejimi. Me'yordagi ishlab chiqarish sanoat, radiatsion, kimyoviy, biologik, seismik va gidrometeorologik vaziyatda epidemiyalar, epizodiyalar va epifitotiyalar bo'lmaganda. Yuqori tayyorgarlik rejimi. Ikkinchisi, ishlab chiqarish sanoat, radiatsion, kimyoviy, biologik, seismik va gidrometeorologik vaziyat yomonlashganda, favqulodda vaziyatlar yuzaga kelishi mumkinligi to'g'risidagi prognoz olinganda. Uchinchi rejim, favqulodda rejim. Favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda va favqulodda vaziyatlar davrida. Quyidagilar FVDT faoliyat ko'rsatishi chog'ida amalga oshiriladigan asosiy tadbirlar hisoblanadi. Birinchisi, kundalik faoliyat rejimida atrof tabiiy muhitning holatini, yuqori darajada xavfli obyektlar va ularga yondosh hududlardagi vaziyatlarni kuzatish va nazorat qilishni amalga oshirish. Ikkinchisi, yuqori tayyorgarlik rejimida Favqulodda vaziyatlar yuzaga kelish xavfi to'g'risida davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari va boshqa tashkilotlarga xabar berish hamda aholini xabardor qilish.
Üçüncüsü favqulodda rejimda. Favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganligi to'g'risida davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlariga xabar berish va aholini xabardor qilish. Tezkor guruhlarni favqulodda vaziyatlar hududiga siljitish, aholini muhofaza qilishni tashkil etish, favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishni tashkil qilish, favqulodda vaziyatlar zonalari chegaralarini belgilash, iqtisodiyot obyektlarining barqaror faoliyat ko'rsatishini ta'minlash, zarar ko'rgan aholining hayot sharoitlarini ta'minlash ishlarini tashkil etish. Uchinchi o'quv savolimiz FVDT kuch vositalaridan foydalanish va moliyalashtirish tartibi. Favqulodda vaziyatlarni tugatish uchun quyidagi mablag'lardan foydalaniladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining zaxira jamg'armasi va davlat zaxirasining moddiy resurslari zaxirasi O'zbekiston Respublikasi respublika byudjeti mablag'lari hisobidan moliyaviy va moddiy resurslarning idoraviy zaxirasi FVDT funksional quyi tizimlari mablag'lari hisobidan mahalliy davlat hokimiyat organlarining moliyaviy va moddiy resurslar zaxirasi Qoraqalpog'iston Respublikasi byudjeti viloyatlar va Toshkent shahar mahalliy byudjetlari mablag'lari hisobidan obyektlarning moliyaviy va moddiy resurslari zaxirasi tashkilotlarning o'z mablag'lari hisobidan xalqaro tashkilotlar va xorijiy donorlarning muruvvat yordami favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyatining tabiiy ofatlardan zarar ko'rgan aholiga yordam ko'rsatish uchun birinchi navbatda zarur bo'lgan tovarlar omborlari va zaxiralar tizimlaridan uning roziligi bilan foydalanish mumkin. Favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun moliyaviy va moddiy resurslar zaxiralari turlari va hajmi ularni tashkil etgan tashkilot tomonidan belgilanadi. Favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish avariya obyektlari, ular balansida turadigan vazirliklar va idoralarning hududida favqulodda vaziyatlar yuzaga kelgan mahalliy davlat hokimiyat organlarining kuchlari va vositalar bilan amalga oshiriladi. Favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun resurslar yetarli bo'lmagan taqdirda ular obyekt ma'muriyati FVDT funksional va hududiy quyi tizimlar rahbarlarining iltimosnomasiga binoan FVDTning yuqori organlari zaxiralaridan ajratilishi mumkin. Alohida hollarda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish uchun hukumat komissiyasi tashkil qilinishi mumkin. Ko'rsatilgan mablag'lar mavjud bo'lmagan yoki yetarli bo'lmagan taqdirda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining zaxira jamg'armasidan mablag'lar ajratiladi. Aholi va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish, favqulodda vaziyatlarning oldini olish, ular yuzaga kelganda ziyon va zararlar miqdorini kamaytirish bo'yicha oldindan choralar ko'rish maqsadida harakat qilishning respublika va idoraviy rejalari, mahalliy davlat hokimiyati organlari va obyektlarning harakat qilish rejalari, shuningdek FVDTning barcha darajalarida o'zaro birgalikda harakat qilish rejalari ishga solinadi. FVDT harakatlarini rejalashtirishiga tashkiliy metodik rahbarlik qilishni Favqulodda vaziyatlar vazirligi amalga oshiradi. FVDT kuch vositalari texnikalarining namunalar. Ushbu avtomobil avariya qutqaruv otryadi shaxsiy tarkibi, avariya qutqaruv asbob-anjomlarini muayyan hududda sodir bo'lgan favqulodda vaziyatlarni o'z vaqtida bartaraf etish yoki oldini olish uchun mo'ljallangan. Avariya qutqaruv uskunalarining tarkibi otryadlarda mavjud bo'lgan uskunalar, himoya kiyimlari va himoya jihozlari, o't o'chirish asboblari, razvedka va nazorat asboblari, tibbiy reanimatsiya jihozlari, yoritish, signalizatsiya va aloqa vositalari, qutqaruv asbob-uskunalari, gidravlik, sprut asbobi, xol-matro, pnevmogidravlik jihozlari, tayga benzomotor aralash vositalari, abraziv qirqish stanoklari, kislorod apparatlari va ballonlari, 4 kilovatli elektrogenerator, imkoniyat asboblari majmuasi, slesarlik asboblari majmuasi, Adamant 274R qutqaruv arrasi,
iskorka surma elektropayvandlash apparati, hayot xavfsizligini ta'minlovchi asbob-uskunalar. O't o'chirishga mo'ljallangan asbob va jihozlar, motopompa, shlang, metallarni kesish asboblari, maxsus katta kirgich, har xil turdagi og'ir yuklarni hamda oraliqlarni va trubalarni qisish uchun mo'ljallangan pnevmatik asosda ishlaydi. Gidravlik maxsus kesgich, har xil turdagi favqulodda vaziyatlar ro'y bergan hududda foydalanishga mo'ljallangan maxsus turdagi asboblardan biri bo'lib, quruqlikda hamda 10 metr chuqurlikda bo'lgan suv ostida ham ishlashga mo'ljallangan. Mobil ko'chma aloqa punkti. Favqulodda vaziyatlarda aloqa tizimlari uzilib qolganda mobil ko'chma aloqa punktlar ishga tushadi. Aloqa tiklanadi. Pultda boshqariladigan mexanizmlar. Radiatsion, kimyoviy, biologik muhofaza guruhining harakatlardan namunalar. Nafas olish moslamalari. Zaharli hamda kuchli ta'sir etuvchi zaharli moddalarni foton nurlanish manbalarini aniqlash uchun foydalanadigan detektor. APD 2000. Gaz analizator. Atmosferadagi gaz konsentratsiyalarini aniqlashda foydalanadi. Gamma nurlanishni aniqlovchi asbob anjomlar, dozimetrik priborlar. Shu bilan ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.